بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram azizlar, hurmatli mehmonlar, qadamiylarga hasanot ko'rsatgan oqibatiylar, bayti sari bosib kelgan qadamiylarga Alloh ajrlar bersin. Azizlar, bugungi hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. O'tgan Ramazoni sharif oyi barchamizga xayrli bo'lsin. Alloh qodir qilguniga qadar ibodatlar qildik. Ro'za ibodatini ado etdik, saxovatlar qildik, xatmi Qur'onlar qildik. Alloh taologa ko'p duolar qildik. Alloh taolo barcha amallarimizni qabul aylasin. Ramazoni sharif oyining avvalida.